Kulaklar ko'zini ochib, ijod jilg'alarini daryolar qildi. Samarqand lutfidan kulgu uyg'otib, Ortiq Sulton bilan Zokir ochildi. Sahnada suxandonu davrada xandon, Urgut tog'laridan tushgan juft o'g'lon kulgu san'atida o'rnini topdi. Zokir ochildi ila Ortiq Sultoni. Assalomu alaykum. Biz intiq bo'lib kutgan va bizni intizor bo'lib kutgan aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Doimo bizni olqishlab kelishgan va o'zimizni ham olqishimizga sazovor bo'lishgan. Bugun biz nimagaki erishgan bo'lsak, shunga asosiy sababchi bo'lishgan ashaddiy kulgu muxlislari. Bugun xizmatingizda, hamisha, har doim xizmatingizda Zokirjon Ochildiyev. Sultonov Ortiq. Ismimni oldin aytingda teskari qiling. Siz xizmatni qilavering, xalqni o'zi kerakli payt teskari qilib olaveradi. Ortiq Sultonov. Qaysi kuni do'stim bilan o'tirib o'yladik. Biz mana shu yoshga kirib qoldik. Nimaga yirishdik? O'rtoqlar, o'ylab qarasak, shu yoshga kirib orttirgan davlatimiz ham, to'plagan boyligimiz ham sizlar ekansizlar azizlarimiz. Sultonov. Ortiqjon, bilasizmi, bizni konsert dasturimizni aynan mana shu yerga kelib kelganda ham Toshkent viloyati emas, bu yog'i Qoraqalpog'istonni Xorazm vohayu vodiylardan ataylab bizni konsertimiz uchun Toshkentga kelib, ataylab Istiqlol, aynan Istiqlol san'at saroyida ko'radigan muxlislarimiz bilan diskda ko'radigan muxlislarni farqi nimada? Haqiqatan ham ataylab kelib, bir kecha o'g'linikidami yo kuyovinikidami mehmon bo'lib, hali ha bizni ko'rib ketaman deb ataylab kelganlar o'tiribdi deb edi masalan, bordi shunaqalar. Hada, o'sha kelgan mehmonlarni kutib olib, 2-3 kun mehmon qilib, Toshkentda bo'lgan yangi o'zgarishlarni ko'rsatib, rasmlarga tushirib, keyin uyiga olib kelib, yotoq bilan ta'minlab, zali bilan yotoqxonasini bo'shatib berib, o'zi balkonda yotgan muxlislar ham bor-da bu yerda. Kim bo'lgan paytda e'tibor bering-da, yo'tal ovoz chiqadi. Kim bo'lgan? Ana shular balkonda yotgan ana shular. Ha, gap chalib ketib qoldi. Nima farqi bor bu muxlislarimizda boshqa muxlislardan? Ha, bu muxlislarimiz mana o'ta talabchan muxlislar keladi bu yerga. Va yangilikni o'z vaqtida ko'raman va yangilikni o'zini egasidan eshitaman va jonli eshitaman deganlar vaqtni ham mablag'ni ham ayamay bu yerga kelishadi. Bo'lmasa bular biladiki, bir oydan keyin mana shu konsertni disk chiqadi. 2000 so'mga olib xohlagancha ko'rsa bo'ladi. Lekin bular
yana ozroq kutishsa yoki 2 kundan keyin boshqa qiziqchilar ham aytadi mana shu aytgan gaplaringizni. Ulardan ham eshitsa bo'ladi, lekin bular yaxshi bilishadiki, diskka bu yerda bo'lgan ajoyib muhit ko'chsa 10%, 15% ko'chadi. Shuning uchun bizani aynan mana shu yerda haqiqiy katta shoh sahnamizga kelib ko'rishni orzu qiladigan muxlislar bilan. To'g'risi gap o'rtoqlar, men gapdan keyin to'lqinlanib ketdim. Haqiqatan ham sizlarday muxlislarimiz borligidan shunchalik faxrlanib ketamanki, Zokirjon, ishonsangiz, shu bitta-bittalab quchoqlab o'pib chiqin keladi shularda. Bularni o'ptirgiz kelarmikin? Ya, rostdan qaysi safar shunday qildim ham o'rtoqlar. Bir boshidan boshladim. Bugun mana yaxshi erkaklar o'tiribdi, o'sha kuni aksi bo'lib turib, nuqul ayollar o'tirgan ekan birinchi qatorga. Tiktasi noto'g'ri tushunib deng. Tushunmovchilik bo'ldi. Yaxshi niyatingiz bor ekan, bir og'iz menga maslahat solmaysizmi? Men sizga yo'lini topib bermaymanmi? Ya, yo'li bor. Buni yo'li bor. Bizani, demak, muxlislarimizga bo'lgan hurmatimizni bildirmoqchisiz, to'g'rimi? Shunday. Buni yo'li oson. Xo'sh, buni hozir mana birdaniga amalga oshiramiz, hamma ko'rib guvohi bo'ladi, siz ham o'rganib olasiz. Mana hozir bularning hammasini bezovta qilish shart emas. Bularning nomlaridan o'zlari bitta vakil saylab berishsin bizaga. Bo'ldi. O'sha vakilga hurmat ehtirom ko'rsatasiz, o'sha orqali, demak, hamma bu yerga kelgan, kelalmagan muxlislarimizga hurmat bildirishingiz mumkin. O'zlari saylab berishsin. Endi u yoqdan chaqirsak uzoq vaqt ketadi. Mana birinchi qatordan aka, o'zingiz bitta yordam qilib yuboring, mana o'sha akam mana keling. Bitta qarsaylar bilan keling. Keling. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Ismi sharifingiz? Mahmud. Mahmud akam muxlislar nomidan vakil. Siz muxlis obrazidasiz. Siz o'zingiz emassiz hozir. Muxlislar obrazidasiz. Shuning uchun umuman tortinmang. Mana Mahmud akamni o'pasiz, hammani o'tgandek o'taveradi. Keling. Hammani o'psam, baxti o'pgandek bo'lsa qanday bo'ladi? Yo, unga vaqt ketadi-da. Unga vaqt ketadi. Ha, aka ham anchada bo'lgan shekilli o'pilmaganiga. Nimaga unaqa deysiz? Shu bugun o'pilganligi bilinib turibdi. Shu bugun bu konsertga kelishlardan oldin nevaralar, bolalar o'pib qo'yib, yaxshi borib keling, yaxshi dam olib keling deb jo'natadi. Ya, ajoyib obdon tayyorgarlik, qo'rqitmanglar siz bu kishini. Aka, siz umuman qo'rqmang, juda hammasi joyida bo'ladi. Siz o'zingizni bosing, o'zingizni bo'sh qo'ying. Siz o'zingiz emassiz. Siz muxlislar obrazidasiz, shuning uchun umuman hayajonlanmang. Men hozir bunga yaxshilab tushuntiraman. O'zingiz xohlagan, o'zingiz ko'rsatgan joyingizdan o'padi. Hey, oh, iye. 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 O'ylab gapiryapsizmi? Ha. Oyoqni ko'rsatsa odam, oyoqda o'tib desa. Ja, oyoqni ko'rsatmasalar kerak. Dunyo madaniyatida, masalan, qo'lini o'pib hurmat bajo keltiriladi yoki o'zbekcha qilib bag'riga bosib hurmat bajo keltiriladi. Xohlaganingiz. Ha, Mahmudjon aka, yaqinroq keling bo'lmasa, mani yonimga. Ko'rgulik endi, Mahmudjon aka. Mana shuni bir qarab turasiz, qimillamaysiz faqat. Mana shu yerda kichkina sizlar bilan bir shartnoma tuzib olamiz, keniya. Endi shartnoma yozma bo'lmaydi, hech joyga qo'l qo'ymaysizlar. Shartnoma shunaqa bo'ladiki, qarsak hamma bir xil chiqishi uchun men qo'limni yuqoriga ko'targanimda qarsak cholasizlar, sal pastlatsam pasaytirasizlar, qo'limni yonga tushganda to'xtatasizlar. Kelishdikmi sizlar? Bitta repetitsiya qoling. Bitta repetitsiya qoling. Bo'lmasa bitta repetitsiya. Ketdik. Tayyormi? Gap yo'q. Bizlar tayyor. Xo'sh, Mahmudjonga qimillab qo'yyapsiz-da, qimillamang-da. Arintira olmay qoladi, iltimos. Azizlar, mana shu 25 yildan beri bizni qo'llab-quvvatlab, bizni olqishlab kelayotganlaringizga hurmatimiz timsoli sifatida. Mana shu hammalaringizni nomlaringizdan mana shu Mahmud akamni hozir. Xo'sh. Zokirjon aytgandek qilib bag'rimga bosib qo'yaman. Qarsak. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Vallaga bosib yuring. Keyin konsertlarda ham kelib turing. Olib keting, kerak bo'lib qolar. Azizlar, inson yaxshi ko'rgan odamiga hazil qiladi. Yaxshi ko'rgan odamini nomini tilga olishga harakat qiladi. Biz aziz
muxlislarimizga harakat qildik. Biz sizni yaxshi ko'rdik azizlar. Haqiqatan ham juda baxtli insonlarmiz. Shunday ajoyib insonlar bilan hamnafas bo'lib yashash, Ortiqjon. Bir yurtda yashash, qolaversa bularning orasida masalan minglab, millionlab muxlislarimiz borligini his qilib yashash bu til bilan ta'riflab bo'lmaydigan darajadagi baxt. Salomat bo'ling. Haqiqatan baxt va baxtsizlik tushunchasi o'rtoqlar juda nozik masala ekanda. Shunday. Bir inson Zokirjon faqat niyat qilar ekanki, shu Xizr payg'ambarni bir uchrasa deb hayotda. Bir kun tushiga kiribdi. Ertaga shom payti o'taman debdi. Haligi akamizni ittilab turib, hamma yoqda tozalatgan, supurtirgan, butun qo'ylarni so'yib, tayyorgarlik ko'rib tursa, asr payti eshik taqillab qopti. Bir olam hayajon bilan borib eshikni ochsa, bir mast turganmish. Assalomu alaykum aka. Yetkiz berdin keting, nozik mehmon keladigan. Bir piyola suv bering aka. Yeb suvayla ariq to'la, suv ariqdan chiqsan. Chip ketib haydabdi suv bermasdan. Shom bo'pti, xufton bo'pti, Xizr payg'ambardan darak bo'lmabdi. Uxlagan ekan tushiga kiribdi, taqsir kelmadingiz. Juda intiq bo'lib ketdim degan ekan. A bordim-ku debdi. Bir piyola suv so'radim, bermasdan haydadingiz-ku debdi. Qarang, insonga baxt qachon qanday kelishini inson bilmas ekanda. Lekin azizlar, siz bilan biz baxtimizni his qilishimiz bu bizning baxtimiz va ko'zimiz bilan ko'rib turganligimiz. Yurtimizda bo'ladigan har kungi o'zgarishlarni, oyida bo'ladigan o'zgarishlarni va har yili bo'ladigan o'zgarishlarni ko'zimiz bilan ko'rishimiz bu juda ham katta baxt deb bilaman.